Bugungi kunda ortiqcha vazn global muammo. Bunga yechim topmoqchi bo'lsangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Hozir mana mijozimizni qo'llarini o'lchab olamiz. Apparatgacha. На момент bo'ladi 107 santimetr. Qani, ketdik. Bu muolaja teri yog' qatlamlari, sellyulitni eritish, teri elastikligi, tarangligini orttirish va lifting effekt beradi. Hurmatli kuzatuvchilar, agar sizlar sport zalga chiqishga vaqt topolmayotgan bo'lsanglar, aynan shu muolaja sizlar uchun. Chunki 7-8 marta sport zalga chiqqandan bitta shu muolaja o'rnini bosadi. M-Sculpt apparati mushaklar tonusi va tarangligini oshirib, tanadagi ortiqcha yog'lardan xalos etadi. Muolajadan keyingi natijamiz, mana, ko'rib turibsizlar, 103 santimetr 4 santimetrga kichraygan. Bu bitta muolajadagi natija. Ayollar, sizlar uchun zo'r yangiligim bor. Endilikda siz operatsiya amaliyotisiz yonbosh, ya'ni ягодица ni kattalashtirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Ko'pgina mijozlarimiz talablariga binoan shu ikkala muolaja 2 hafta davomida chegirma orqali 1 million 100 mingdan qabul qilishingiz mumkin. Qo'shimcha savollar uchun direct